بسم الله الرحمن الرحيم Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. تبت يدا أبي لهب وتب Əbu Ləhəbning ikki qo'li qurib ketsin. Amalda qurib ketdi. ما أغنى عنه ماله وما كسب Uningga mol-mulki va erishgan narsalari asqatmadi. سيصلى نارا ذات لهب U lavuldab turgan o'tqa, ya'ni dozoqqa kirdi. وامرأته حمالة الحطب Uning o'tin to'shig'ichi, ya'ni suxanchi xotinimi lavuldab turgan o'tqa kirdi. في جيدها حبل من مسد Uning bo'yinda mahkam eshilgan arg'amchi bo'ladi.